bizga mana bu reaksiya tenglamasi berilgan temir 3 oksidi sulfat kislota bilan reaksiyaga kirishib temir 3 sulfat va suvni hosil qiladi bir qarashda bu yerda har bitta modda tarkibida kislorod bor va uni tenglashtirish juda qiyinda masalan mana bu temir uch oksid tarkibida uchta kislorod sulfat kislota tarkibida to'rtta kislorod temir uch sulfat tarkibida uch karra to'rt o'n ikkita kislorod mana bu suv molekulasida bitta kislorod ularning har birini tenglashtirish juda qiyinday tuyuladi lekin biroz diqqat qilsak mana bu yerda temir va kislorod mana bu yerdagi vodorod va sulfat ionlari bilan o'zaro o'rin almashmoqda qanday qilib deysizmi ma? mana bu yerdagi temir vodorod o'rniga kelmoqda natijada temir sulfat hosil qilinmoqda mana bu yerdagi vodorod yonidagi sulfatning o'rniga esa kislorod kelmoqda natijada vodorod bilan kislorod suvni hosil qilmoqda buni yanada osonroq tushunish uchun keling biz sulfat ionini ma'lum bir kichik belgi bilan almashtiramiz masalan sulfat ionini biz x deb belgilaylik va tenglamani qaytadan yozaylik keling reaksiya tenglamasini pastdan qaytadan yozaman temir 3 oksidi qo'shilgan H2 va mana bu yerda sulfatning o'rniga X deb yozaman h 2 x natijada hosil bo'lyapti temir 2 sulfatdan 3 ta emas mana bu yerda belgilaganimdek X dan 3 ta. temir 2 X dan 3 ta. qo'shilgan suv qo'shilgan suv keling temir ikki o uchdan ya'ni temir oksididagi elementlarni tenglashtirishdan boshlayman temir mana bu yerda ikkita boshqa temir saqlovchi modda yo'q chap tomonda o'ng tomonga o'taman o'ng tomonda ham temir uch sulfat tarkibida temirdan ikkita bor demak chap tomonda va o'ng tomonda temirlar tenglashgan ekan endi navbat kislorodga kelsin ki kislorod temir uch oksidi tarkibida uchta bu yerda boshqa kislorod yo'q x tarkibida kislorod bor albatta lekin u o'zgarishsiz o'ng tomonga o'tayotganligi sababli uning kislorodlarini sanamayman demak chap tomonda jami uchta kislorod bor o'ng tomonda suv tarkibida ham uchta kislorod bo'lishi kerak demak suv molekulasida bitta kislorod atomi bo'lganligi sababli uchta kislorod atomiga ega bo'lish uchun suv molekulalaridan uchta olaman ho'p vodorod atomlariga diqqat qarataylik mana bu yerda suv molekulalarining soni 3 ta ekanligi aniq bo'ldi uning tarkibidagi vodorodlar esa 3 uch 2 6 ta. mana bu yerda sulfat kislotada vodorod atomlarining soni 2 ta edi lekin u ham 6 ta bo'lishi kerak xuddi o'ng tomondagi vodorod atomlari kabi demak 2 ni biz 3 ga ko'paytirib yuborsak 6 ta vodorod atomi bo'ladi demak sulfat kislotadan ta olishimiz kerak ekan va nihoyat x ya'ni sulfat ionlari qoldi bizda o'ng tomonda sulfat ionlaridan uchta edi chap tomonda ham uchkara x demak uchta sulfat ioni bo'ladi demak chap tomonda ham o'ng tomonda ham uchtadan sulfat ioni bo'ldi reaksiyamiz mana bu yerda tenglashdi xuddi shu koeffitsientlarni yuqoriga olib qo'yamiz demak temir uch oksidi bitta hech qanday koeffitsient yozib o'tirmaymiz sulfat kislota uchta demak mana bu yerda uch koeffitsient bo'ladi temir ikki so to'rtdan uchta ya'ni temir uch sulfatdan bitta demak mana bu yerga ham hech narsa yozib o'tirmaymiz va suvdan uchta hosil bo'lmoqda mana bu yerga uch deb yozamiz demak reaksiyamiz tenglashdi buni isbotlash uchun boshida bizga juda ham qiyin bo'lgan kislorodlar sonini sanab ko'raylik chap tomonda temir uch uç oksidda uchta sulfat kislotada uch ko'paytiruv to'rt o'n ikkita o'n ikkiga uchni qo'shib yuborsak jami 15 ta kislorod atomi bor endi o'ng tomondagi kislorod atomlarini sanaylik 3 karra to'rt o'n ikkita demak temir uch sulfatda 12 ta kislorod atomi bor 3 ko'paytirilgan 1 3 demak 3 ga 12 ni qo'ysak, jami 15 ta kislorod atomi bo'ladi chap tomonda ham o'ng tomonda ham 15 ta kislorod atomi bor ekan shunday qilib biz almashinish reaksiyasini tenglashtirdik